demak barcha barchaga assalomu alaykum hurmatli do'stlar ko'rayotganinglar kitan один кпт kanali bugun kanalimizda boshqacha nima bo'ladi videorolik bo'ladi hammani qiynayotgan masala bo'yicha murojaat kelib tushgan demak hozir bizlarga telegram kanalini ko'rsatib o'tib ketaman keyin bir o'sha muammo haqida dolzarb muammo haqida Uh, gapirib o'taman va oxirda oh ekspress qilamiz diqqat bilan videoroligimiz boshlandi bitta like tugmasini bosib tashlaysizlar degan umiddaman demak telegram kanalimizda uh, videolar qadalgan mirshoh promokodidan odin x ro'yxatdan o'tib bonus oling va mega uz limebet promokoddan ro'yxatdan o'tib bonus olinglar qanaqa qilib ro'yxatdan o'tish videosini topolmayotgan bo'lsangiz kanalimizda mana shu joyda qadalgan videorolik bor demak bugun juda ko'p dolzarb masalalarga sabab bo'lgan juda ko'p dolzarb masalalarga sabab bo'lgan oдin x betda line betda mosbetda любой qanaqa партнoрскийda pul chiqarishda qanaqangi muammo bo'ladigan bo'lsa shuni qiynayotgan odamlarni bizlar yechib berishga harakat qilamiz ya'ni mani ukam bo'lgan telegram tarmog'ida hozirda faoliyatimizni boshladiu любой nechi milliard bo'lsa ham chiqarib beramiz bemalol manga murojaat qilinglar mana shu joyda mana lichkam bor mana shu lichkaga murojaat qilinglar mana o'zimni качествоны ovozim va kanalimizga obuna bo'linglar hurmatli do'stlar bemalol pullaringizni chiqarib beramiz mana ukam nimani no nimani videorolikda shunaqa otkazniy bo'lib qolgan videorolikni manga ishlab tashladi man sizlarga qo'yib berishga harakat qilaman mana shunaqangi vaziyatlar juda ko'p odamni uchraydi melbet bo'lsin xbet bo'lsin limebet bo'lsin mana shunaqa vaziyatlar duch kelib qolgan vaqtda manga murojaat qilinglarda hammaga assalomu alaykum bukia один кс пет kanali sardor akamni iltimosiga binoan mana shu videoni qilishga qaror qildim biza sardor akam bilan hamkorlikda ishlaymiz kimda qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa bemalol lichkasi bor telegram kanalida tushuntirib o'tadilar запрос документов xo'sh bu nima narsa aynan siz bitta profil ochasiz odin va qarabsizki yutasizmi yutqazasizmi xullas sizga o'sha profil yoqmaydi va ustiga yana bitta profil ochasiz o'zizni nomingizga nomerni o'zgartirishingiz mumkin pochtani o'zgartirishingiz mumkin yana bitta profil ochasiz qarabsizki sizni kompaniya blokirovka qilib qo'yishadi ya'ni shaxsingizni tasdiqlamaguncha pulingizni yechib ola olmaysiz bu birinchidan ikkinchidan sizga bonus taqdim etiladi aynan ko'pchilik hozir bonus bonusga o'ynashga qiziqqan sababi yo'q joydan bor pul qilish hech o'ylab ko'rmagansizki kompaniya o'zidan o'zi sizga bonus taqdim qila olmaydi o'shani hisobiga запрос документов yoki boshqa shunga o'xshash blokirovkalar qilib qo'yishadi kimda shunaqa holatlar kuzatilgan bo'lsa bemalol lichkaga yozsanglar sardor akamni lichkasiga yoki mani лиchkamga yozsanglar sizni bu muammoingizni yechib beramiz yana boshqa ma'lumotlarni aynan o'sha telegram kanalimizdagi lichkaga yozib so'rasanglar bo'ladi hammaga rahmat mana shunaqangi vaziyatlar bo'lib qoladigan vaqtda bemalol mana lichkamga murojaat qilishingiz mumkin hurmatli do'stlar shunaqangi zapros dokument, пожалуйста обратитесь на почту службы безопасности bu degani to'liq ro'yxatdan o'tilmagan deb vaziyatlar duch keladi o'shaning uchun ro'yxatdan o'tib hisoblaringizni to'ldirib bonus ham o'ynayveringlar bemalol biza bormiz mana lekin bizlarni promokoddan o'tishlaringiz shart chiqarib beradigan man borman mana ukam bor birgalikda bemalol chiqarib tashlaymiz проsata sizlarga ya qilinadigan yani ish ko'ngillaringizni cho'ktirmasdan yangi promokoddan o'tib bemalol o'ynashlik tavsiya qilinadi demak bugungi o'yinlarni ozroq azraak... harakat qilib ko'ramiz bugungi o'yinlarga ekspress yasashga bugun e, katta pul o'ynaymiz hamma tayyor tursin nechi komanda nechi koeffisiyentni hozir ko'ramiz tahlil bu tahlil va omadga ishonib qolamiz demak d hozir bir daqiqa mana kirdi hisobimizda uch million rubl bor haqqoniy bu kivi ishlasin ey negativchilar kivi ishlagandan keyin bu pul chiqarib ko'rsataman sizlarga tushunarlimi Demek Sheffield va West Ham United. Chelsea va Newcastle. Bavaria armeniya Cadiz Athletic Bilbao, verona parma verona parmadan boshlaymiz bu ikkala raqib bir biriga juda ham mos Juda ham mos bilaman bularni Shuning uchun bularga 2.5 bo'lish o'ynamoqchiman 2.5 yarim buni tahlil qilib chiqdim buni ko'p nimasi bo'yicha bavariya armeniyada ube zabit o'ynab ko'rmoqchi edim mayli o'sha o'yinga uch menshi o'ynab ko'raman uchdan oz bugun bavariya juda kuchli o'ynamaydi chelsi va nyukasl united bo'ladigan bo'lsa bularga ham bez o'ynaymiz va ham va shiffild o'yiniga hammani nimaga solib turgan shiffild va vest ham o'yiniga bir narsa tanlaymiz hozir qo'ldan kelgancha internet internet yaxshi emasmi dedim bularga esshfidga ikki bo'lshe o'ynaymiz mana to'rt komanda bilan o'ynaymiz yigirma uch koeffitsiyent mana shu xudo xohlasa bugun yutadi shu koeffitsient man bunga o'ttiz ming rubl stavka qilmoqchiman 30 ming rubl <coughs> mana shu ekspress xudo xohlasa yutadi mana skrinshot qildim xohlovchilar tikib oling xohlamaydiganlar tikmanglar o'zlaringiz bilasizlar stavka qilganimni ko'rsatib o'taman buni shu ekspress bilan o'ynaymiz xullas pul chiqarishda kimda qanaqangi muammo bo'ladigan bo'lsa bemalol mani lichkamga murojaat qilinglar по